Do'stlar, iPhone'ni olib kirganda necha foiz boj to'lash kerak, hozir bilib olamiz. Tanishinglar, Farhod aka. iPhone'ni endi mana chetda sotib olsam, o'zim olib kelaman desam bittasini. Necha pul boj to'layman? Telefon olib kirayotgan bo'lsangiz, telefoningiz, iPhone'ingiz $1200 bo'lgan bo'lsa, $1000 chegirma beriladi. $200 ga 30% yagona bojxona to'lovi to'laysiz. Ya'ni o'rtacha $200 dan 30% hisoblangan $60 boj to'layman. Ya'ni iPhone 17 olsam $60 taxminan nalog to'layman kirganda. Boj to'layman. iPhone 17 ni narxidan kelib chiqib turibdi. Endi o'ta modifikatsiyasiga bog'liq. Ya'ni gigabaytiga qarab turib narxi oshib boradi. Ya'ni sizga $1000 chegirma beriladi. Chegirmadan qolgan summasiga 30% miqdorda ikkinchi iPhone olsam-chi o'zimdan. Ikkinchi iPhone olib kelsangiz, o'sha $1000 doirasidan oshsa, oshgan qismiga siz 30% to'laysiz. Ya'ni ikkinchi iPhone'ingiz уже normaga kirmaydi. Уже $300, $2000 iPhone'ga boj to'layman. $2000 ga уже 30% lik boj to'laysiz. Bekitib olib kirsamchi? Bekitib olib kirsangiz, qarorda shunday yozilganki, IMEI markazi bilan bojxona qo'mitasi axborot tizimlari o'zaro ulanganligini hisobga olib, siz IMEI markazidan telefoningizni ro'yxatdan o'tkaza olmaysiz. Ro'yxatdan o'tkaza olmagandan keyin telefon ishlamay qoladi. Shu sababli unga to'liq summasidan kelib chiqib turib bojxona to'lovlarini to'lashga majbur bo'lasiz. Ya'ni agar $1200 olgan bo'lsangiz, to'liq 30% o'shandan to'laysiz.